Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mana 14-yanvar, Vatan himoyachi kuni, Vatan himoyachilar kuni bilan hammalaringni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana arzon mashina so'raganlarga bitta arzon mashinamiz bor, 95 qayerda bu? Qoraqalpoqmi? Qoraqalpoqda mashinasi, lekin generalni qilib kelingan, gendan gen ham beriladi. Mana shu mashinamiz mana срочно sotilar ekan. Ichki holatlarini ko'rsataman. Mana ichki holatlar, magnitofon bor, lekin kolonka yo'q. Полик чехол lari нормально. Mana shu mashinamiz mana sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 700 dollar. 700 dollarga berib yuborishar ekan mana. Mana. Hozir egalari nomerini beraman, o'zlari bilan gaplashaverasizlar. Generalni beradigan odam nomerini beraman. 700 dollar. Bunaqangi summaga hozir mashina yo'q ama lekin. Telefon raqamingizni aytib yuboring. 560 27 58. Mana shu telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, подписка qilib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Bugungi bayram bilan hammalaringni tabriklayman. Sog' bo'linglar.